Nimaga so'kinding, Temurbek, uyda? Charoz azobga tegadi. Kim asabga tegadi? Charoz. Kim? Charoz. Kim u charoz? Apacham. Apachang? Shunga so'kish kerakmi, ukam? Ha? Yaxshi emas-ku so'kish, ukam. Men so'kishni o'rgatyapman senga. Nega so'kasan unda? Azobga tegadi. Yosh bolada asab nima qiladi? Qanaqa qilib asabingga tegadi? Qitmilla qilaveradi. Ha? Qitmilla qilaveradi. Qitmirlik qilaveradi? Shunga so'kasan. Nima deb so'kasan? Oddiy fakka ko'rsataman. Fakka ko'rsatasan? Yana? Bo'ldimi? Menga qara. Bu ogohlantirish. Yana bir marta uyingdagilardan eshitsam, so'kinganingni, tushundingmi? Asabingga teganim, boshqami so'kinma, tushundingmi? Fakka ham ko'rsatma, bayrog'ingni qayraman. Tushundingmi agar? Tushundingmi? Barmog'ingni qayraman, fakka ko'rsata olmaydigan qilib. Keyin shpagatingni ochaman baqirtirib. Tushundingmi? Kelishdingmi erkakchasiga? Va'da ber, menga qara. Va'da ber menga. Nima deyish kerak? Xo'p emas, boshqa qaytarilmaydi. Ayt. Boshqa qaytarilmaydi.